Assalomu alaykum. Bugungi darsimiz tarbiyaviy ishlar metodikasi. Mavzumiz tarbiyaviy ishlar metodikasi fanining maqsad va vazifalari, milliy tarbiyaning mazmuni va mohiyati. Tarbiyaviy ishlar metodikasi fani haqida tushuncha. Birinchi rejamiz. Ikkinchi rejamiz tarbiyaviy ishlar metodikasining metodologiya asoslari. Uchinchisi tarbiyaviy ishlarning maqsad vazifalari haqida ma'lumot berish. To'rtinchisi xorijiy mamlakatlarda boshlang'ich ta'lim-tarbiya tizimi yuzasidan qisqacha izoh. Milliy tarbiya tushunchasining mohiyati. Bugungi rejalarimiz shulardan iborat. Tarbiya shaxsda muayyan jismoniy, ruhiy, axloqiy, ma'naviy sifatlarni shakllantirishga qaratilgan amaliy pedagogik jarayon. Insonning jamiyatda yashashi uchun zarur bo'lgan xususiyatlarga ega bo'lishini ta'minlash yo'lida ko'riladigan chora-tadbirlar yig'indisi. Tarbiya insonning insonligini ta'minlaydigan eng qadimgi va abadiy qadriyatlardir. Tarbiyasiz alohida odam ham, kichik jamiyatni ham mavjud bo'la olmaydi. Chunki odam va jamiyatning mavjudligini ta'minlaydigan qadriyatlar tarbiya tufayligina bir avloddan boshqasiga o'tadi. Pedagogik adabiyotlarda tarbiya atamasi keng va tor ma'nolarda ishlatiladi. Keng ma'noda tarbiya inson shaxsini shakllantirishga, uning jamiyat ishlab chiqarishi va ijtimoiy, madaniy, ma'rifiy hayotda faol ishtirokini ta'minlashga qaratilgan barcha ta'sirlar, tadbirlar, harakatlar, intilishlar yig'indisini anglatadi. Tor ma'noda shaxsning ijtimoiy rivojlanishi, dunyoqarashi shularni ifodalaydi. Sho'rolar pedagogikasida tarbiya orqali har qanday odamni istalgan ijtimoiy qiyofaga solish mumkin degan. O'zbekiston mustaqillikka erishgach, tarbiya unga bog'liq jarayonlarda yangi hamda sog'lom pedagogik tafakkurga tayangan holda yondashuv qaror topa boshladi. O'zbekiston pedagogika fani va amaliyotida oila tarbiyasining ham, ijtimoiy tarbiyaning ham o'ziga xos o'rni borligini tan ola boshladi. Boshlang'ich ta'limda tarbiya fanining vazifalari quyidagilardan iborat. O'quvchilar jamoasining tarbiyalanganlik darajasini o'rganib, unga tarbiya ta'sir ko'rsatish mahoratiga ega bo'lish. Tarbiyaviy ish va tadbirlar uchun zarur bo'lgan metodlarni tanlab, ko'zlangan maqsadga erishish chora-tadbirlarini ko'ra bilish. Ilg'or tajribalarni tahlil qilish va o'z faoliyatida ijobiy foydalanish. Tarbiyaviy ishlarning o'quvchilar ruhiyatiga qanchalik ijobiy ta'sir etganini kuzatib, uni yanada rivojlantirish va takomillashtirish. Abdulla Avloniy intizom deb qiladigan ibodatlarimizni, ishlarimizni har birini o'z vaqtida tartib ila qilmoqni aytib, agar yer yuzida intizom bo'lmasa edi, insonlar bir daqiqa yasholmas edilar deb ta'kidlaganlar. Demak, intizom ruhimizga, fikrimizga ta'sir qiladigan xislat, tartib, odob, ma'naviy quvvatdir. Intizom yaxshi xalqlarning manbaidir. Tarbiya haqida o'sha allomalarimizning ilg'or fikrlari. Ismoil al-Buxoriy: axloqning yaxshi bo'lishi taomning pokizaligi, rostlik va omonatga xiyonat qilmaslik shart. Dunyoviy ishlardan chetda qolgan bo'lsang ham zarari yo'qdir deb yozadi. Amir Temur singari jahon ma'naviyati saltanatida o'z o'rniga ega bo'lgan buyuk bobokalonimiz xalq go'zal, axloqi go'zal, xulq haqidagi fikrlarni bugungi kun talabi bilan yozgandek tuyuladi. O'g'illarim, millatning ulug' martabasini, saodatini saqlamoq uchun sizlarga qoldirayotgan vasiyat va tuzuklarimni yaxshi o'qing, aslo unutmang va tatbiq eting. Millatning dardiga darmon bo'lmoq vazifangizdir. Zaiflarni qo'riqlang, yo'qsillarni zulmlarga tashlamang. Boylar zulmiga tashlamang. Adolat va ozodlik dasturingiz rahbaringiz bo'lsin deb ta'kidlagan ekanlar. Mutafakkirlarning tarbiya xususidagi qarashlari. Yusuf Ozxoji Qutadg'u bilik dostonida hamma narsaning qoidasi, tartibi, ta'limi bor.
tartib, odob qoidalarini to'g'ri tutsa, kishining yuzi yorug‘ bo'ladi, deb ta'kidlaydilar. Navoiy Hamsasining har bir dostonida bukilmas iroda, qat'iylik, itoat, insonparvarlik tuyg'ularini, ijobiy xayolat, insonning murakkab ichki kechinmalarini mohirona yoritganlar. Qachonki vaqt kam, maqsad esa katta bo'lsa, kuchli harakatga keltiradigan metodlar qo'llaniladi. Qulay sharoitda esa tarbiyaning oddiy metodlaridan foydalaniladi. Tarbiyani kuchli harakatga keltiradigan va oddiy metodlarga bo'lishi shart. Birinchisi tanbeh berish va majbur qilish bilan, ikkinchisi nasihat qilish va doimiy o'rganish bilan bog'liq. Tarbiyaning tabiatga mos bo'lishi haqida ta'limotda Kaminskiy tarbiya 3 bosqich va 3 vazifadan iborat deya ta'kidlaydi. Birinchisi, o'zini va tevarak atrofdagi olamni bilish, anglash. Ikkinchisi, o'z-o'zini boshqarish, axloqiy. Uchinchisi, Xudoni tanishga intilish, diniy tarbiya. Tarbiya rivoji bu rivojlangan davlatlarda chiqilgani. Keyin Al-Xisraviy arab tilining ilmiy atamalarini yaratishga chaqirib, milliy tarbiya tushunchasini ilk bor ilmiy-pedagogik muomalaga kiritdi. Shu tariqa milliy tarbiya bir tomondan mulkdor boylar orasida mavjud o'z manfaatini, millat manfaatini yuqori qo'yish va ochillikka ikkinchi tomondan mutaassib ruhoniylarning taraqqiyotiga erituvchi ilg'or g'oyalariga dushmanligiga qarshi kurashda samarali qurol bo'lib xizmat qildi. Milliy tarbiyaning manbai milliylik, millat, milliylik, milliy g'urur, milliy odob, millatlararo muloqot madaniyati tushunchalarining o'zagini arabcha mil so'zi tashkil qiladi. Bugungi darsimiz shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat.